Assalomu alaykum barchaga. Bugungi videoda biz matematikani ikkita bo'limi, ya'ni algebra va geometriya haqida gaplashamiz. Nima uchun algebrani o'rganish oson u nima uchun geometriyani o'rganish qiyin? Chunki e'tibor bering, algebra fani sizga birinchi sinfdan, ya'ni matematikadagi qo'shish, ayirish, ko'paytirish, bo'lish birinchi sinfdan boshlab o'tiladi, to'g'rimi? Qo'shishni o'rganish, birga birni qo'shsa, xuddi sanoq cho'plari bilan o'rgatiladi, to'g'rimi? U sizlarga yillar davomida algebra boshlang'ich darajalari o'rgatilib kelinadi 5-sinfgacha. 5-sinfdan keyin algebrani o'zi boshlanadi. 11-sinfgacha necha yil bo'ladi? Ana shu yil orasida siz faqat algebra o'rganganingiz uchun algebra siz uchun oson tuyuladi. Lekin geometriyachi? Geometriya boshlang'ich sinfda o'tilmaydi, ya'ni 1dan 5 oralig'ida geometriya o'tilmaydi. Shuning uchun ham geometriya yodlash asosiy ma'nosi geometriyani yodlash bo'lganligi uchun ham sizlar qiynalasiz. Oddiy matematikadagi tenglama ishlashni boshlang'ich sinf o'quvchilari ham biladi. Qo'shish, ayirish, ko'payish, noma'lumni bir tarafga, ma'lumlarni bir tarafga o'tkazamiz, undan keyin javob chiqadi deb ayta oladi. Lekin geometriyada astronometriya bo'limi har birini formulalarni yodlab, ularni qo'yib borish esa kattaroq sinflarda o'tiladi. Ya'ni 5 dan yuqorilarda o'tiladi bu. Shu uchun ham sizlar geometriyada qiynalasizlar. Asosiy muammo shunda. Qiyin emas o'zi, algebra ham, geometriya ham qiyin emas. Bu aniq fan, hech qachon o'zgarmaydigan fan hisoblanadi matematika. Algebrani yaxshi bilsalaringiz, geometriya sizlar uchun muammo bo'lmaydi. Geometriyada asosiy muammo nima? Berilgan formulalarni, qoidalarni vaqtida, joyida qo'llay olishlaringiz kerak. Oddiygina uchburchak berilgan, uchburchakning tomonlari berilgan, balandlik tushirish kerak-ku, yuzasini topish kerak. Shunaqa masalalarda faqat ozgina fikrlash va uni tushuna olish kerak xolos. Algebrada emas shunaqa, ma'lumlar bir tarafga, faqat ular sizlarga oson tuyulishining sababi sizlar ular bilan, o'sha masalalar bilan yillar davomida shug'ullanasizlar. Algebra bilan oldinroq masalan, senda 5 ta olma bor edi, do'stingda undan 3 marta ko'p olma bor. Shu 3 ga ko'paytirishni sizlar boshlang'ich sinfdan ham o'rgatiladi. Kichik etaplardan, ya'ni yoshlikda olingan bilim toshga o'yilgan naqsh deydi-ku, xuddi shunaqa narsa. Algebrani faqat oldinroq o'rganganlar uchun sizlarga oson tuyuladi. Geometriyani esa sal yuqoriroq sinfda o'tirganligi uchun qiynalasizlar. Lekin o'rgansa bo'ladi. Xo'p, men Fazliddinov Diyorbek fizika va matematika fanlaridan onlayn tarzda repetitorlik faoliyati bilan 4 yildan beri shug'ullanib kelaman. Kurslarimiz haqida batafsil ma'lumot olish uchun yoki onlayn kurslarimizga, sinov darslarimizga qatnashish uchun quyidagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Yoki kurslarimiz haqida batafsil ma'lumot olish uchun ham shu raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Fizikadan yoki matematikadan kursga qatnashmoqchi bo'lsangiz, men 2 ta dars o'tib beraman. 2 ta dars o'tganimdan so'ng sizlarga dars o'tish uslubim, darsni tushunib ketsalaringiz onlayn kursga oxirigacha qatnashasizlar. Agar tushunmasalaringiz hech qanaqa muammo yo'q. Dars yoqmadi yoki dars bizga ma'qul bo'lmadi, onlayn o'rganib bo'lmas ekan desalaringiz ham mayli. Lekin aslida 4 yildan beri shaxsan o'zim onlayn tarzda fizikadan, matematikadan milliy sertifikat imtihoniga, o'qishga kirish uchun attestatsiya imtihoniga va prezident maktabiga tayyorlab kelaman. Bizning onlayn kurslarimizdan afzallik taraflari har bir o'quvchi bilan alohida shug'ullanishimiz, ya'ni individual ravishda shug'ullanishimiz sabab bo'ladi. Fazliddinov Diyorbek o'quv markaziga qabul boshlandi. Siz fizika va matematika fanlaridan qisqa muddatlar ichida onlayn kurslarda tayyorlanib milliy sertifikat olmoqchimisiz? Unda quyidagi raqamlarga murojaat qilib, Fazliddinov Diyorbekni, ya'ni meni shaxsan o'zimni onlayn kurslarimga qatnashishingiz mumkin. Men 4 yildan beri o'quvchilarni milliy sertifikat imtihoniga, attestatsiya imtihonlariga va oliy o'quv yurtiga kirish uchun noldan boshlab qisqa muddatlar ichida individual tayyorlab kelaman. Individual degani har bir o'quvchi bilan alohida shug'ullanib darslarni olib boraman. Meni video darslarimdan namunalarni YouTube ijtimoiy tarmog'ida ham ko'rishingiz mumkin. YouTube'da Fazliddinov Diyorbek deb yozsangiz, video darslarimdan namunalarni ko'rishingiz mumkin. Kurslarimiz haqida batafsil ma'lumot olish uchun va onlayn kurslarimizga qatnashish uchun quyidagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin.